Mana, azizlarim, bu kokteylimiz sog'lomlashtirish yo'nalishi bo'yicha ichiladigan kokteylimiz bu. Вес ni nazorat qiladi, ozishga yordam beradi, semirmayotganlarni semirtirishga ham yordam beradi. Buni состав ida mana kaliy, kalsiy, fosfor, magniy, mana hamma vitaminlarimiz, C vitamin, A, D, E, mana hamma ko'rib turganinglardek vitaminlarimiz mavjud. Mana man o'zim iste'mol qilaman. Man запасной bilan olaman. Mana ozgina qolgan. Man sog'lomlashtirish uchun ichaman. Mana упаковка da bo'ladi, ochilmagan hali. Buni kataloglarimizda narxlarini, har katalogda narxlarimiz o'zgaradi. Judayam mazali. Shokoladniki bor, buni klubnikligi bor, bananligi bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Sog'lom vazn va energiya to'plami judayam zo'r narsa. Vaznni nazorat qiladi. Sog'lom ovqatlanishlarga, kaloriyalarga, kalsiylarga judayam boy mahsulotlarimizdan biri bu. Albatta bu Oriflame kompaniyasining mahsulotlari. Bilasizlar, Oriflame kompaniyasi 58 yildan beri bor, lekin 6 yildan beri qonunlashgan. Bilsanglar, oldin chet-chetdan kelardi, skladlarda qolib ketardi, yo'lidan o'ta olmasdi. Hozir bemalol uyingizga dostavka orqali eshigingizni tagiga korobka upakovkalarda nakladnoylari bilan keladi. Judayam zo'r. Oriflame kompaniyasi qonunlashtirilganga 6 yil bo'ldi. O'zi 58 yildan beri bor. Bilasizlar, Oriflame judayam mahsulotlari zo'r. Oldin ko'pchilik faqat kosmetika yo'nalishi deb o'ylashardi. Yo'q, hozir bizada sog'lomlashtirish yo'nalishi mavjud. Mana bunaqa filosofiy multivitamin minerallarimiz mavjud.